Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari. Kaliforniya qizilcho'vachalari haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Kaliforniya qizilcho'vachalarini 2020-yil 21-mayda ustozimiz Elbek aka, Davron akadan chuvachalarni olganmiz va bu biznesni katta qiziqish bilan boshlaganmiz. Bu qiziqish bilan boshlab uy sharoitida chuvachalarni boqib ko'rdik va buni natijasida joylarda kengaytirishni boshladik. Kaliforniya qizilcho'vachalarini boqishdan maqsad tabiiy biogomos olish bo'lgan. Birinchi maqsadimiz, chunki dehqonchiliklarimiz bor, mana shu ko'rib turgan bog'imiz uchun olganman o'zi buni maqsadim. Keyin buni biznesiga, marketingga juda ham qiziqib qoldim, chunki butun dunyoda biogomosni brend darajasiga chiqqanligini YouTube'dan ki internetdan ko'rib ancha qiziqib qoldim va bu narsani keng ommaga tatbiq qilish uchun o'zimizda ishlab chuvalchilarni ko'paytirish uchun to'g'risini aytganda kunduzi ham kechqurun ham harakatni boshladik. Va keling siz shu haqida sizlarga qisqacha tushuntirib beraman. Xo'p, sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar, 3 xil yashik. Birinchi yashigimizda mana shu molni go'ngi, 3 oylik, 4 oylik go'ng. Mana chala qurigan go'ng. Mana ko'rishingiz mumkin, qo'lingiz bilan bosganingizda bu go'ng ezilyapti mana. Chala qurigan go'ng. Ezganingizda go'ng ezilishi kerak. Chunki chuvalchangda tishi bo'lmaganligi uchun qattiq holatdagi qurigan holatdagi go'ngni yegan juda ham qiynaladi. Xo'p, bu yashigimizda mana shu go'ngda yuvilgan holatidagi holati mana ko'rishingiz mumkin, yuvilgandan keyin mana shu darajaga keladi. Bunda Kaliforniya chuvalchalari bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana shu go'yinda chuvalchilar yeb, mana shu go'yinda chuvalchilar yeb, biogomos ishlab chiqaradi. Mana bu yerda tuxumlari mana balog'i yetgan Kaliforniya qizil chuvalchangi. Ular homiladorlari ko'payish jarayonida bular. Bular juda ham tez ko'payadi. Allohning bir mo'jizasi bular. Mana shular qizil Kaliforniya chuvalchilari tez ko'payadi. Bir haftada bir marta tuxum qo'yadi. Tuxumlardan 5 tadan 10 tagacha chuvalchilar chiqib ko'payadi bular. Va 3 oyda balog'at yoshiga yetib, ular ham biogomos ishlab chiqarishni boshlaydi. Bu ikkinchi jarayon tushundilaringa? Chuvalchang o'zi tug'ilibdiki, o'zi go'ng yeyishni boshlaydi, oziq yeyishni boshlaydi va o'zidan chiqargan atxoti bu biogomos deyiladi. Mana shu mana biogomos. Tayyor biogomosimiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Hozir kunda biogomos dunyo bo'yicha tabiiy jihatdan, o'ta unumdorligi jihatdan brend darajasi chiqib bo'ldi. Brend darajasini o'zi bilasizlar, chunki eng yaxshi mahsulotga brend deb nom qo'yiladi. Bu tabiiyligi shundaki, har bir o'simlikni, meva chevani, poliz ekin mahsulotlarini tabiiy qilib chiqarib beradi. Aytgan hosilingizni olaverasiz. Bu yerda hech qanday ximikatlar bo'lmaydi, tabiiy o'g'it bo'ladi. Hamma mikro, makro elementlar bunda bor. Hozirgi kunda bu biogomosga talab juda yuqori. Shuning uchun Kaliforniya qizilcho'vachalarini boqib bu biznes bilan shug'ullanib turgan odamlarda bankrot bo'lmayapti. Sababi xohlasa chuvalchani sotib daromad qiladi, xohlasa biogomos sotib daromad qiladi. Xullas biogomos olish uchun Kaliforniya qizil chuvalchalari bu narsani 4 va 5 oy chiqarib beradi. O'zining hajmiga, normasiga qarab. 1 tonna go'ng beradigan bo'lsangiz, 600 kilo biogomos olasiz. 600 kilo biogomosda o'zini elash jarayoni texnikalari bor. Ularni elab olib turib, bemalol buni o'zingiz uchun ishlatishingiz mumkin yoki sotishingiz mumkin. Qo'yingki bu biogomosda hozirgi kunda bozori juda ham chaqqon, rivojlanishi juda ham kuchli, zakaz juda ham ko'p buniga. Xohlagancha yetishtiring, 100 tonna qilasizmi, 200 tonna qilasizmi, buni xaridori uyingizga keladi. Siz buni xaridorni oqtarib olmaysiz. Chuvalchani dastlabki yetkazib berishingiz mumkin, lekin buni xaridori uyingizga kelib, uyidan olib ketadi. Chunki o'zimda tajribamda sezdik, bu narsani bir marta olgan odam yana kelib olyapti. Sababi o'zini oxlaydi. Bemalol ishonch beraverasiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin Kaliforniya qizil chuvalchalarini. Mana. Mana ishlash jarayoni. Kaliforniya qizil chuvalchalarini ishlash jarayoni. Mana. Balog' yetgan chuvalchalarimiz mana belida belvog'i bo'ladi mana. Mana shu holatda ishlaydi. Mana bu tuxumi mana.
Mana ko'ryapsiz, namligi jihatini ko'ryapsiz mana. Go'yin xohlagan mazga shaklingizga kiryapti. Shuning uchun 3 oylik to'g'ri go'yin berish kerak bunga. Chuvalchang emin erkin yeyishlik uchun. Mana ko'rishingiz mumkin go'yinda mana namligini mana. Ko'ryapsizmi? Qattiq bo'lmasligi kerak. Shuning uchun suvga biz poxol yozamiz. Poxol yopilganda bu namligini ushlab turadi. Poxolni ustidan suv beraverasiz. Qishda bu poxolni qalinroq, 20 sm, 15 sm qo'yishingiz mumkin. Shu jarayonda chuvalchilar ishlab biyogumus chiqaraveradi. Go'yinda namligi nech foiz bo'lishi kerak? Go'yinda namligi 60-70% bo'lsa, yozgi kunlarda yaxshi efekt beradi. Qishki kunida ob-havoga qarab suv beriladi. Yomg'irda, qorlarda suv bermaysiz. Sababi chuvalchang qo'rqadi juda ham sovuqdan, shamollardan, yomg'irlardan. O'sha vaqtda poxollar o'rab, go'ynglarni qalinroq qilib qo'yiladi. Qish kunlarida, yozgi kunlarda iloji bo'lsa har kuni suv bering. Bu suvni juda ham yaxshi ko'radi. Mana bu go'ynga suv tegganda go'y yumshoq holatga kelib qoladi-da. Mana, mana izlayapman. Xohlagan shaklingizga kiryapti go'y. Chuvalchinga mana shu narsa kerak. Yumshoqligi kerak. Buni bemalol yeyish mumkin. Buni uy sharoitida qilsa ham bo'ladi. Mana buning hidi yo'q, umuman hidi yo'q. Bu joyimiz mana ko'rishingiz mumkin dala sharoitida qilingan bo'lib, ikki xil rejimda qilinyapti. Birinchisi 30 sm kovlangan holatda chuvalchin boqilyapti bu yerda. Ikkinchisi yerdan balandda. Shu 20 sm qalinlikda bo'yin solib turib, chuvalchin boqilyapti. Endi o'zimiz tajriba qilib, qaysinisi ma'qul kelsa, o'shani olib ketaveramiz. Endi ko'proq foyda beradi. Mana chuqur qilib kovlangan holatdagi beraktirimizdan chiqqan chuvalchilar juda ham zich bo'lib ketadi. Sababi yozgi kunda o'ta nam turadi bet, salqin turadi. Shuni hisobiga tez rivojlanib ketadi. Ha, bu ustki qismiga har kuni suv berib turish kerak. Shu yer tepasi. Bu yerda quyosh nuri ko'p tushganlik hisobiga suvni ko'proq talab qiladi. Bu yerda ham yaxshi bo'ladi. Bu joyda biyogumus tagiga pirslanib, shu 40 qacha olib kelishingiz mumkin. Shuning uchun mana shuni sharoitda qilingan joylar. Mana ko'ryapsiz, 200 kvadratli joy qildik. Xullas u taraflarda 300 kvadrat, bundan 200 kvadrat, jami 500 kvadrat joy qildik. O'zi 1 kvadrat chuvalchindan boshlagandik. Shu 1 kvadrat chuvalchindan ko'paytirib, mana shunday joylar qilib ketyapmiz. Bu dala sharoitida. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana chuvalchilar ishlash jarayoni. Mana namlikka ahamiyat beringlar, mana namlik me'yorda 60-70%. Mana ishlash jarayoni, hammasi aktiv. Belida belbog'i bor. Kaliforniya chuvalchilari. Go'yin o'ta yumshoq. Mana tuxumlari, mana balog'i yetgan chuvalchilar qarang, o'sha aktiv holatda. Go'yinni bersiz bo'ldi. Go'ymus chiqaraveradi. Mana shu joyda qilishimizdan maqsad faqat bu yerga biyogumus olish maqsad qilganmiz, chunki Kaliforniya qilichuvchilariga talab ham yuqori bo'lgandek, biyogumusga talab juda ham yuqori bo'lib ketdi. Shuning hisobiga mana shu zanani oxirigacha olib ketyapmiz. Bu yil shu yerda o'zidan 1000 kvadrat chuvalchang qilish, 200 so'm, 300 so'm biyogumus yetishtirish niyat qilganmiz. Mana shu joyda ko'ryapsizlar, bu 40 sm kovlangan joy. Bu yerga 7 pirshib go'yin solingan. O'sha normadagi 3 oylik turarli go'yin solinganda mana hozir bir marta to'ldirib yuviladi, bo'ktiriladi. To'ldirib yuviladi va suv bekitilgandan keyin suv o'sha molni sidiklarini, zaharlarini hammasini yerdagi tortib ketadi. Bir haftadan keyin buni ketmoq bilan yaxshilab chopiladi. Chopib, maydalab chuvalchilar uchun keyingi har 2 oyda oziqa beramiz-ku, o'sha oziqa uchun berib boriladi. Mana shu joyda chuvalchilarga oziqa uchun tayyorladik. Mana bugun ko'ryapsizlar, somonlashtirib o'rganganmiz. Sababi somonda go'yin tezroq normal holatga keladi chuvalchinga berishga. Shuning hisobiga bir 10%gina somonlashtirib o'rganganmiz. Buni chopganingizda yana ham tezroq go'yin tayyor bo'lish uchun xizmat qiladi somonni vazifasi. Mana ko'ryapsiz, suvda ranglari chiqyapti. Mana shu narsa yer tortib ketadi. Mana ko'rib turibsizlar, yangi joy tayyorlayapmiz bu yerga. Har biri 70 kvadratdan bo'lgan joylar. Endi bu 3 oylik, 4 oylik go'yinda mana shu turgan joyda o'zida yuvishni boshladik. Ko'pchilik yuvishgali har xil maxsus joylar kerak bo'ladi dedi. Tay beton yoki asfalt bo'lish kerak. O'sha hamma narsa to'g'ri o'sha aytgan gaplar. Endi bu dala sharoitida o'sha sharoitdan kelib chiqqan holatda go'yin yuvishni boshladik. Mana ko'ryapsiz, mana shu go'yin tarkibida mana sidiklar chiqib ketsa bo'ldi. Ha, tuzlar, gazlar chiqib ketsa bo'ldi. Keyin 3-4 kun sidigandan keyin yaxshilab chopiladi.
chopilgandan keyin yana bir marta yuviladi ustidan. Yuvilgandan keyin bir hafta serigandan keyin bunga chuvalchilar solib, bemalol ustidan poxollar solib jarayon davom ettirishingiz mumkin. Mana ko'ryapsiz, bo'yni holati. Mana shu 3 oylik, 4 oylik go'y mana shu narsa. Mana. Ezganingizda go'y ezilyapti. Mana shu suv tegandan keyin tarkibidan axil gazlari, tuzlari chiqib ketadi. Mana shularni olib ertalabdan kechgacha yuborsa bo'ladi mana shu yerdagi go'yni. Mana shu oddiy kranni suvi, drenaj suvi. Ertadan chiqaramiz. Mana shu holatda yuviladi. Xo'p, bu Kaliforniya qizil chuvalchadan olingan daromadlarga hamma qiziqadi. Mana shu qiziqishni sizlarga tushuntirib beraman. Shu chuvalchani olganimizdan keyin bog'dagi ko'paytirdik va uni sotishni yo'lga qo'ydik. O'zbekiston bo'yicha sotishni yo'lga qo'ydik, dastlabki yo'lga qo'ydik va ustoz shogird prinsipida ishlab 21 mayda chuvalchang solgan bo'lsam, 11 noyabrda mana shu avtomobil jentlarini xarid qildik. Mana shu mashinada yurib, hamma viloyatlarga tarqatib yuribmiz chuvalchilarni. 12 viloyatda hozirgi kunda shogirdlarimiz bor. Bu 8 oylik daromadimiz. Endi o'sha 8 oydan keyin hozirgi kungacha 3 oy 4 oy yana vaqt o'tdi. Shu 3 oy 4 oylik vaqt oralig'ida biz topgan daromadimizga faqatgina shu chuvalchilarni rivojlantirishga sarfladik. Salkam 200 pirsib go'y oldik. Bu ham har bir pirsibi 400 ming, 450 mingdan. Buni o'zimizga katta zaxirani qilib oldik-da, mana shu joyda o'zida 500 kva chuvalchang qildik. Jami 1000 kva chuvalchangga ega bo'ldik. Mana shu 21 mayda boshlagan bo'lsak, mana hozir 11 oy bo'lgan bo'lsa, mana shu darajaga yetdik. 1 kva chuvalchangdan mana shu darajaga etapni bo'lib o'tdik. Xo'p, O'zbekiston bo'yicha 12 viloyatda shogirdlarimiz xuddi mana shu sohani rivojlantirilyapti. Biz bergan bilimlarimizni amalda qo'llab, biz ham ustozlarimiz Elbek aka, Davron akadan olgan bilimlarimizni shogirdlarimizga beryapmiz. Sababi ustoz shogird prinsipi birinchi o'rin turadi bu sohada. Chunki yangi boshlagan odamda faqat nazariy bilim bo'ladi xolos, unda amaliy bilim bo'lmaydi. Shu amaliy bilimni ustozlaridan bemalol o'rganish mumkin. Xo'p, yana daromadga kelgan bo'lsak, yana hozirgi kunda 500 kvadratli joy qilinyapmiz. Bu qishki, yozgi mavsum uchun maxsus joylar qilinyapti. Bu sohani rivojlantirishimizdagi asosiy maqsad biogomus ishlab chiqarish. Biogomusga bo'lgan zakazlar, bu ehtiyojlar juda ham oshib bormoqda. Sababi biz vodiyda yashaganimizga teplitsalar, gulchilar juda ham ko'pda bu yerda. Sababi ular daromad manbayi shu meva chevadan, poliz ekinlaridan. Bularda ko'p ishlatilgan shu mineral o'g'itlar, har xil ximikatlar ishlatilgan. Ha, biz biogomuslarimiz bilan ularga berganimizda yaxshi natija efekt olishgan. Shuning uchun biogomusga bo'lgan talab birdaniga yuqori bo'lib ketdi. Shuning uchun maqsadimiz biogomusni ko'p chiqarish maqsadimiz.